Endi biz ayrılıb, yolğuzlik dünyası kişilərgə aylandik. Mən ki, yolğuz beva ayol edim. Amma siz oylali, köpni görgən içkişlər xodimi ediniz. Oşa bizni taqdir uçuratgan kündə, savdodan çarçap gelib endi uxlagan ekanman, eşik qattiq taqqilladi. Asta borib glazokdan qarasam, militsiya formasida ikki kişi turibdi. Eşikni açdım. Salom alikdan so'ng ichkariga kirdilaringiz. Shu kvartiraning egasi pochcham bo'ladi. Vaqtincha yashab turishga so'ragan edim. Dedingiz hayron bo'lib qaraganimga. Axir men ham ijaraga olganman-ku. Nega telefon qilmadilar? Boshqa joy topardim yoki mehmonxonaga borardim. Dedim uy egasidan ranjib. Uy ikki xonali, bir xona bo'sh. Bir ayol haftada 3-4 gün keladi deganlariga uzr. Biz mana bu xonada uxlaymiz. O'zi doim kelmaymiz. Siz bemalol dam olavering. Yaxshi hamki bu xona ichidan qulflanadi. Ertasi boshqa uy topishni rejalashtirib uxladim. Erta tongda narsalarimni yig'ishtirib, kalitni oshxonada choy ichib o'tirgan. Ismini ham bilmayman. Haligi mehmonga olib chiqdi. Ijara haqqini to'lab qo'yganman. Siz bemalol yashang-ku. Pul berib yurmang. Men boshqa uy toparman. Keling choy iching. Uzr, sizni bezovta qildim. Kalit o'zingizda tura tursin. Men kazarmada yashayveraman. Kecha noilojdan keldim. Oilam haqida so'ramang. 2 oy bo'ldi uyni unga tashlab chiqib ketganimga. Ancha bo'ldi pochchamdan uyini so'raganimga. Siz haqingizda aytgan, kelishsalaring bir xona bo'sh degan edi. Hech vaqt bo'lmadi. Telefon qilsam ko'tarmadingiz. Kecha bir do'stim kelgan edi, noiloj olib keldim. U saharda ketdi. Uzr. Mayli, men boray. Kechga kelmayman, xayr. Dedim kalitni stol ustiga qo'yib. Yuklarimni keyinroq olib ketarman. 2 kun ishda bo'laman. Siz bemalol yashayvering. O'g'lingizni maktabiga bir qadam ekan. Boshqa joy izlamang. Yana bir hamkasb ayol yashaydi. U nima deydi hali? Gaplashib ko'raman. Ketmanglar. Xayrlashib chiqib ketdingiz. Oradan kunlar o'tdi. Endi qiynalsam ham qatnab ishlay boshladim. Toshkentdan yuk olib kelgan paytlarim majbur kvartiraga yukimni tashlab, mehmonxonaga ketar, sahar kelib yukni bozorga olib borar edim. Sizni kelib ketganingiz, notayin hamma narsa o'zgarishsiz, joy-joyida turganligini ko'rgan dugonam mendan ranjib, boshqa ijara xona topib chiqib ketdi. Kunlarning birida eshikka qistirilgan xatni ko'rib ochib o'qidim. Nuriya, kelsangiz iltimos, menga telefon qiling. Nomerim. Men ishimga yaqinroq joydan uy topib, yuklarimni olib ketishga keldim. Xayrlashay deb xonangiz eshigini chertdim. Ichkarida qattiq isitmalab yotgan ekansiz. Rangingizda qon yo'q. Hol ahvol so'rab issiq choy olib keldim. Tez yordam chaqirayinmi? Kelib ketdi, dedingiz. Ko'zim dori darmon yozilgan retseptga tushdi. Men tezgina olib kelay, siz choy ichib turing. Minnatdorchilik bildirib pul uzatdingiz. Pulni olmay ko'chaga chiqdim. Aptekadan kerakli narsalarni olib, bozorchadan xarid qilib keldim. Kerakli muolajalarni qilganimni ko'rib, sizni menga xudo yetkazdi. Medikmisiz? Deya kuldingiz. Qon bosimingiz ko'tarilgan, anchagina shamollagan ekansiz. Sizga tinchlik va yaxshi parvarish kerak edi. Uydagilarga xabar bersak, dedim iymanibgina. U kelib menga qaraydi deb o'ylaysizmi? İki köçe narıda yaşaydı. Uy adresiniz ne ettiniz? Açıkını mastavanı içip uykuya gittiniz. Ben sizin uyunuzda yol aldım. Eşkini özüge oru beri, kımmat halatge uralgen, tıllalarge bürgengen bir sanam açdı. Huddu beni tanıydıgen dek içkerge teklif etdi. Ve sizden şikayetini boşladı. Nihoyat gapidan biraz toxtagan paytı, kasal ekanligingizni aytdim. Unga bu kam. Qachon menga ichi achibdi? Bir begonadek yashaymiz. Ajrashib ketaylik. Uyni sotib alohida uy olaylik desam ko'nmaydi.
İşdan kelsam uydan ketib qolibdi. Oyligini olib kelib tashlab ketadi. Men bilan biror joyga birga bormaydi. Uzr so'rab ortimga qaytdim. O'g'limni maktabidan olib, yana sizning oldingizga qaytdim. Kasal odamni tashlab keta olmadim. Shu o'tgan 3 kun ichida xotiningiz bir bor yo'qlab kelmadi. Sal o'zingizga kelib, hayotingizni so'zlab berdingiz. Olis viloyatda yolg'iz yashaydigan onaizoringiz bor ekan. Nega birga yashamaysizlar? Degan savolimga onam bu yerga kelishni istamaydi da, dedingiz mayuslanib. Bir-birimizni yaqindan tanib, taqdirimizdan xabardor bo'lib do'stlashib qoldik. Tez-tez telefonlashib turar edik. Kunlarning birida xonalarni tozalab, kir bo'lsa yuvib qo'yay deya kvartiraga kelsam, sizning xonangiz bo'sh. Menga xabar qilmay ketib qolibsiz. Oramizda do'stlikdan boshqa hech narsa yo'q. To'g'ri, ammo g'alati bo'lar ekan. Oilangizga qaytganingizdan xursandman. Kunlarning birida menga telefon qilib, anchadan beri onangizdan xabar ololmayotganingizni aytib, vaqtim bo'lsa bir xabar olib kelishimni iltimos qildingiz. Men yo'lga tushdim. Mushtipar bir onani savob uchun ko'rsam ko'rib kelibman-da. Siz bergan adres bo'yicha bir o'rtacha hovlini topib bordim. Onangiz meni quchoq ochib kutib oldilar. Atrofimda ming aylanib ulgulganlari sari onam yodimga tushib ko'nglim bo'shab ketdi. Bizlar ona bola bo'lib ketdik. Endi fursat topdim deguncha onamizni huzurlarga chopar edim. Sizni ba'zan ko'rib qolar, asosan telefonlashib turar edik. Kunlarning birida onamizni Toshkentga olib keldim. Bir keling dedingiz. Endi men ham shaharda o'z uyimga ega. O'g'lim oliygoh talabasi. Ishlarim yurishib, do'kon ochgan paytlarim. Sovg'a salom olib uyingizga bordim. Hech suhbatimiz tugay demasdi. Ertasi kuni onamizni uyimga olib keldim. 3 kunlardan so'ng xotiningiz keldi. Yig'lab yana shikoyatini boshladi. Erim kimnidir yaxshi ko'radi. U ketgach onamiz, endi armonim yo'q. Bolamni ham o'z yaxshi ko'rgani, baxti bor deb qoldilar. Onajon, kim u? Men bilmas ekanman, dedim hayron bo'lib. Onajon menga ajablanib qaradilar. Sizda bolam? Bemor insonni ko'ngli uchun bu gapga ham ko'ndim. Mayli, bolam o'ziga tinch deb o'ylasinlar. Bu onajon bilan so'nggi uchrashuvimiz ekan. Tong sahar telefon qilib, onamdan ajralib qoldik deganingizda hech ishonmadim. Ularni so'nggi yo'lga birga kuzatdik. Yillar bizning do'stligimizni mustahkamladi. Har gal menga nimadir demoqchi bo'lsangiz, ayolingizning ko'z yoshlarini arting. Meni farzandlarimning yetimligi yetadi. Siz o'g'il qizingizni yetim qilmang deya qaytargan paytlarim, bir kun kelib sizni o'zga bilan ko'raman deb o'ylamaganman. Mayli, qayerda bo'lsangiz ham omon bo'ling. Men sizni hamon sevaman. Lekin nima qilay? Bu yashash talabi, hayot istagi, erkak kishi izlaganini uydan topmasa, ko'nglidagi inson uni rad etsa. Endi o'zingizni oqlamang, shart emas. Azizim, asta ortimga qayrilib ketdim. Na qadar og'riqli holat. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.